Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Ko'rganlaringizdek 2ga 1 o'lchamdagi P391 LED ekranimiz tayyor bo'ldi. Shunaqa LED ekranga zakaz olganmiz, 6 ta, 6 donaga ko'rishingiz mumkin. Bu LED ekranimizni qulayligi asosan o'zini oyoqlari bor, maxsus olib yurishga juda qulay bo'ladi. Xo'p, bu LED ekranimizni orqalariga alkafon bilan chiroyli qilib yopib berganmiz. Lakrinkasini ko'chirib tashlasa tim qora bo'ladi. Ekran juda chiroyli va sifatli chiqdi. Sizlarga ham shu turdagi LED ekranlar kerak bo'lsa, Uzet kompaniyasiga murojaat qilaverasizlar. Uzet kompaniyasida barcha turdagi LED ekranlar mavjud. Xohlagan dizayndagi, xohlagan ko'rinishdagi LED ekranlarni yasab, olib borib o'rnatib bera olamiz.